Bilasiz mi? Sizga yordam berishim uchun. Mana shu oldingizda turgan suratlardan birini tanlashingiz kerak. Shunda menga ham, sizga ham oson bo'ladi deb o'ylayman. Bu biz uchun juda muhim. Marhamat. Bemalol. İnsonlardan o'zini olib qochishga harakat qiladi. Shifokorlardan esa ichki hissiyotlarini berkitishga urinishadi. Shuning uchun bunday vaziyatda bizga bemorning yaqinlari juda az qotadi. Agar yaqinlari bo'lmasa, biz shifokorlar o'zimizni yaqin inson deb ko'rsatib, ularga yordam berishimiz kerak. O'zgarishlar bor. Mayda mayda maydalab yog'ar yog'in yuzlarimni sipalab yog'ar yog'in tomchilari eslatar seni menga yuragimni tindalab yog'ar yog'in mayda mayda maydalab yog'ar yog'in yuzlarimni sipalab yog'ar yog'in tomchilari eslatar seni menga yuragimni tindalab yog'ar yog'in Kechirasiz. Bularga nima bo'ldi? Siz kim bo'lasiz? Bularni taniysizmi? Ha. Xabaringiz yo'qmi? Shoshma. Yigitlar, tinchlikmi? Nima gap? Bu bemorni 2 kun oldin og'ir ahvolda olib kelishgan. O'sha kundan beri bemor komada. Agar siz yaqini bo'lsangiz, uni yonida bo'ling. Sizning so'zlaringiz unga shifo bo'lishi mumkin. Komada bo'lsa ham umidvor, yaqinni eshita oladi. Mani yarador qilib ketding, tuzalmay
yorilib ketding, yuragim yulib yulib ketding. Oh nega sana yor debman, sana man vafodor debman. Mayda mayda maydalab yog'ar yomg'ir, yuzlarimni sipalab yog'ar yomg'ir. Tomchilari eslatar seni menga, yuragimni tindalab yog'ar yomg'ir. Mayda mayda maydalab yog'ar yomg'ir, yuzlarimni sipalab yog'ar yomg'ir. Tomchilari eslatar seni menga, yuragimni tindalab yog'ar yomg'ir.